Shuncha tirishibmi, boshqalarga yarab bulamay eski degan nomni yotamsiz. Bugun sizga Kamiljon G'inining qalamida bitgan o'zimizga yarasaq bo'ldi degan ajoyib isl yozmasini deb keldim. Meni yoqtirmaydigan bo'lib qoldinglarmi? Toza qo'shib olmaydigan, yurak bermaydigan, gul yo'llamaydigan bo'lib qoldinglarmi? Qo'shib olinglar yoqtirgan bo'lsanglar, undaqda she'rga ketdik. Biz hammamiz mehmon dunyoga. Dunyo qolur, odamlar ketar. 4 kunlik qisqa hayotda o'zimizga yarasaq yetar. Har kimlarda bor har xil qayosh. Behojatdir hammaga yarash. O'zimizni chog'lab zar quyosh. O'zimizga yarasaq yetar. Ko'ralmaslar har nima deydi. G'aybat uchun qusur izlaydi. Haqqi yarab bu jon to'shamdi. O'zimizga yarasaq yetar. Biriga oq, biriga qora, biriga xor, biriga to'tiya. Yaxshilarning g'aybi tutula. O'zimizga yarasaq yetar. Muhim emas haqning bahosi, muhimi o'z dilning sadosi. Qilish tastur haqlarni rozi. O'zimizga yarasaq bo'ldi. Biri esil, biri deydi pas. Odamlarga yarash bekli tas. Boshqalarga yarash shart emas. O'zimizga yarasaq yetar. Bu hayot menga qadirsiz emas. Öter yaşlığım